Assalomu alaykum, Abunur mebel obunachilari. Mana sizlarga шестер уголовой imizni video обзор qilib o'tamiz. Ularimizni размер lari 330 ga 230 bo'ladi. O'zi tummasini o'zi alohida temada. Tummani o'zi alohida tema. Materialga kelsak, materiallar 100% moshik. Buni ustiga tushsa ham mana, xudo xohlasa, ko'taraveradi. Chiqaman. Ha. Unga chiqmayman. Mana. O'zi kilomi o'zi 130 kilo. Xudo xohlasa, inshaalloh yaxshi мочалка lar qo'yilgan. Ha, российский мочалка. Xudo xohlasa 20 плюс. Taylari пружина. Manzil Jahon bozor. Mebel bozorida. Inshaalloh Andijon bo'ylab доставка si ichida 4 million 600 ming so'mdan beramiz. Qolgan viloyatlarga xudo xohlasa kelishilgan holatda pastda nomerlarni qoldiramiz.